Özbekistan Respublikası Konstitusiyası 1992 yıl 8. dekabr günü 11. sesiyle tamamından kabul kılındı. Ve 8. dekabr günü Umum Halk Bayramı da elan kılındı. Bacan Gizme Konstitusiyası Bayramı bilen tabrikler var. Bayrak numar, gerd numar. vatan nima yurt nima sira undan tortinma bizning konstitutsiya bizning konstitutsiya har yurakka bo'lsin jo shunday ozod vatanda tinchlik so'nlmasin aslo konstitutsiya bilan tabriklaymiz bering dir ahamiyat jamdir davlat jamiyat har modda yuksak niyat bizning konstitutsiya 8 dekabr doim qilingan qadar ozod vatan haq bizning konstitutsiya barcha hamyurtlarimizni konstitutsiya bilan tabriklaymiz faxrimiz g'ururimiz ishanimiz shavkatimiz baxtimiz sururimiz bizning men 7 b sinf o'quvchisi shuhratova dilbar barchangizni samarqand shahar 77 yettinchi umumiy o'rta ta'lim maktabi nomidan konstitutsiya bayrami bilan tabriklayman